Asadbek Bahodirov Xorazm viloyatidan 12 yoshda 1-sonli musiqa maktabi o'quvchisi. Bo'sh vaqtlarida baliq ovga borish va futbol o'ynashni yoqtiradi. Sochdi jahonga ganjulut fingdin bari xalq bo'ldi
çıkmağan canımğa səlamlar çıkmağan canımğa səlamlar Mana javobim ha. Men bilmayman mana shu qo'shiqlarni, soz cholish uyoqda tursin, to'g'risi. Sizga katta rahmat va javobim ha. Rahmat. Ijroga izoh bermayman, chunki yosh bolalar aytmasligi ham mumkin suvarani. Qiyin narsa bu. Shunga murojaat qilganingiz uchun sizga ha javobini beraman. Rahmat. Meni javobim sizga ha, keyingi bosqichlarda sizni yaxshi asarlar, undan ham yaxshi asarlar eshitib qolamiz degan umiddamiz. Ay, yasha palman, yasha, yasha jorra. Au, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Qiyin bo'lmadimi? Qiyin kechmadimi? Ha? Tor og'irlik qilmadimi senga? Qildi. Og'irlik qildimi tor? Ozgina. Ozgina og'irlik qildi. Ha, o'zi qanday soz chalasan? Tor. Tormi yo rubobmi? Qashqar rubob chalardim, keyin tor yo. Qashqar rubobga qaraganda buni tushsasi ham og'irroq bo'lsa. Shuning uchun ozgina mushkul bo'lmadimi? Bo'ldi. Omad yor bo'lsin.